Odamlar, bir narsani esinglardan chiqarmanglar. Umuman esinglardan chiqarmanglar. В любом случае Kokosh пострадавший. В любом случае Kokoshni qorni yo'q. Qorni Kokoshniki yo'q. Ochilib ketgan yara Kokoshda, boshqalarda emas. Так что Kokosh unaqa bo'lgan oldin, Kokosh oldin nima bo'lgan ishi yo'q. Hozir главный situatsiyada Kokosh пострадавшая. Intervyu berib, birovni qoralash, oqlash keragi yo'q. Главное, Kokosh tuzalib ketsin и все. Oq birovni yomonlab chiqing deb Kokosh menga bir og'iz aytgani yo'q. Birovni yomonlab chiqing yo поддерживать qilaman, огонь boshladik, unaqa bunaqa gap gapirgani yo'q. И meni nomimdan birov javob bermaydi hech qachon. Shuni unutmanglar. Meni nomimdan birorta ayol javob bermaydi. Hamma gapimga o'zim javob beraman. Birovdan so'rab olishni keragi yo'q, odamlar. Hozir o'sha opaga ham aytdim. Biz deb gapirmang, biz deb gapirmang. Men uchun javob bermang. Men ertaga yomon bo'lib qolaman. Men uchun javob bermang biz deb, deb 100 marta aytdim. Men o'zim uchun o'zim javob beraman. Gapirgan gapimga, boshqa narsaga hammasidan o'zimdan so'rab olinglar. Birovdan so'rab olmanglar. И в любом случае unaqasiga burasizlarmi, bunaqasiga burasizlarmi, ontar to'ntar bo'lib ketasizlarmi? Qornidagi кожа si yo'q Kokosh. Любом случае aylansanglar ham, o'rginsanglar ham, любом случае Kokosh пострадавшая. Так что gapirilgan gap men gapirganman, men javob beraman, boshqa odam emas. И ba'zi birlar biz biz deb gapirmanglar, iltimos. И intervyu berib yotgan ba'zi bir aktrisalarga ham ishonmanglar. Boshida ham yo'q, o'roqda yo'q, ketmonda yo'q, chiqib olib intervyu berib yotibdi. U yerda men chiqarganman, men nekroz deganman, men janjal ko'targanman, men chiqarganman birinchi. Meni история larimdan ko'rib qolib borib qolgan ayollarga ishonmanglar. Umuman ishonmanglar. U yerda men shov-shuv ko'tardim, Munisa opa больница ga yotqizdirdi. И все. Boshqa odamlar intervyu berib, piar qilib yurganlarga umuman ishonmanglar. Все, tamom. Kokosh пострадавшая, пусть лечится. Оставьте ее в покое, пожалуйста. Хватит, meni ham hamma burchakka tiqavermanglar, charchab ketdim.